Sizga darvozani kaltini topshiramiz. O'zi mana shunday darvoza qurdirish niyatimga yetdim yigitlar. Eng balanti necha metrgacha yasab berish imkoniyati bu? Narxi ham, sifati ham, bolalarni qilayotgan ishi ham juda ma'qul tushdi. Bularga mingdan ming rahmat aytamiz mehnatiga. Kelib, signal chalib, uydagilarga telefon qilib, darvozani ochish shart emas. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan qadrli do'stlar. Endi siz darvozalarda signal berib, uydagilarga telefon qilib, "Och, men keldim" deyish hojat yo'q. Ko'rib turgan mana shu darvozalaringizda, garajlaringizga, xonadonlaringizga o'rnatib, siz uzoq masofadan turib, birgina mana shu pult orqali ham ochib, yopish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu darvozalarimiz 100 metr uzoqlikdan siz tok kelguningizcha darvozangiz ochilib, sizga mana shunday holatda to'g'ri garajga kirib ketish yoki xonadoningizga kirishni ta'minlaydi. 30 sekund mobaylda mana shu darvozamiz hozir 30-35 sekundda yuqoriga yig'iladi va yana 35 sekundda pastga tushadi. Qishloq sharoitida agar umidjon svet o'chib qolsa nima bo'ladi deb o'ylayotganlarga ruchni holatda boshqarish tizimi ham bor. Bu orqali siz agar svet o'chib qolsa, bemalol yopib ochish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xo'sh do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bularni narxlari, qayerda o'rnatilgan hozir to'liq ma'lumot beramiz. Ustakamiz o'zlari ham sherdalar. Bu darvozalarimiz Surxondaryo viloyati Angor tumani Talimaron chorrahasida yasab berilyapti. Xullas, Turkiyaning mahsuloti. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. To'liq ma'lumot pastdagi raqamlardan olsangiz bo'ladi. O'rnatilgan darvozamizning joyi esa Savedobod tumani Qizil olma mahallasida. 340-280. Agarda narxlarga qiziqayotgan joyingiz bo'lsa, narxi 10 kvadratdan yuqori bo'lsa, narx sizga yengil tushadi. Attak 10 kvadratdan past bo'lsa, 130 dollardan 160 dollargacha oraliqda narx yuradi. Buni siz qayerlarga o'rnatsangiz bo'ladi. Aytganingizdek, xuddi mana shunday garajlarga, xonadondagi darvozalar xonalarga bemalol o'rnatib, aytganimizdek, uzoq masofadan to'g'ri kelganingizcha darvoza ochilib turadi. Kelib, signal chalib, uydagilarga telefon qilib, darvozani och deyish shart emas. To'g'rimi azim aka? Keling, o'zingiz yana bitta ma'lumot berib yuboring. Har bir ishda o'zini mutaxassisi va ustasi bor. Azimxon aka, assalomu alaykum. Tinchmisiz? Yaxshimisiz? Mana shu usta akamiz bo'ladilar, Vodiy Namangandan kelib, ko'p yildan beri Surxondaryoda pechat listdan, tekst listlardan darvozalarni o'rnatib kelardilar. Kraska sohasi bo'yicha mutaxassis. Endilikda mana shu pultli darvoza bilan ham shug'ullanyaptilar. Ha, xuddi shunday. Bu pultli darvozamiz Turkiya mahsuloti. Turkiyadan hamma narsasi Turkiyadan keladi. Motor, pult, hamma narsasi. Shuni yo'lga qo'ydik. O'zbekiston bo'yicha qo'yib berganmiz. Xo'p, endi Tojikistondan sizni kuzatadigan muxlislaringiz bo'lsa, ularga ham qo'yib berishimiz mumkin. Kelishilgan narxda. Tojikiston chegaradoshku bizga. Shunga chiqarib qo'yib berishimiz mumkin. Qirg'iziston, Tojikiston muammosi yo'q. Ularga ham qilib beraveramiz. Endi bularda mahsulotlar mana tarkibi nimadan iborat? Metallari. Metal, temir. İçi şumkeli, peynesi bor, kraskesi mana ko'chmaydi. Bu deligi zavodskoy kraska bo'lgan, ko'chmaydi. I rangi ham o'chmaydi bularni. Hamma narsasi toza zavodskoy bo'lgan. Nech xil ranglari bor buni? To'rt xil rangi bor. Metallika, koreshniy, shu shokolad svet, oq bor, keyin mokri asfalt bor. Hozirgi kunda hadavoy bo'lib turgan mokri asfalt ranglari bor. Eng balanti necha metrgacha yasab berish imkoniyati bor? Xo'p, 6x6 yasab beraveramiz. Iyini 6 metr, balandligi ham 6 metr. Bu degani katta-katta sklatlar, zavodlarga, ustaxona, katta ustaxonalarga ham yasab tayyorlab beraveramiz. A, bu klient qayerdan topdingiz? Bular shu sizning kanalingizga qo'yganimizda, shu videodan ko'rib. O'g'illar ancha Rossiyada bo'lsa kerak. Ha, o'g'illar Rossiyada ekan. Shu anchadan beri bir kuzatib borar ekanlar. 2 oy, 3 oy oldin ham bir gaplashgan ekanmiz ular bilan. Keyin endi tekshiruv undan ko'rganlar shikli. Keyin bizga zakaz qildilar, shuni o'rnatib tayyor qilib berdi. Mana egalari ham xursand bo'lib qoldi. O'zi videoni kecha chiqarishimiz kerak edi, ma'lum bir sabablarga ko'ra ulgurmadik. Bugun 2024-yil 22 adashmasam. Ha, 22. 22-oktyabr sanasida chiqaryapmiz.
Biz de musofirdan turup kuzat etken dostlarımızga ilacı borçya yengillik boramız her bir sohadaki işlerdi. Darvozalarda nasıl olsa yakında Azim Xonakamız Nerjavika lesnisalar için Nerjavika rishetkalarda ham ishlab chiqarishni yo'lga qo'yaptilar. Kimga agar kerak bo'lsa hali videolar chiqadi. Nerjavika lesnisalar uchun, rishetkalar uchun barcha turdagi Nerjavika materiallarini, xudo xolasa videolarini va sexni alohida video qilib chiqaramiz. U uchun ham siz boshqa viloyatga emas, i Azim Xonakamizga va pastdagi raqamlarga aloqa chiqishingiz mumkin bo'ladi. Tashqari o'rtoqlar, siz pechat listdagi darvozalarni ham zakaz qilishingiz mumkin. Undan ortiq esa mana shu xonadon egasi bilan ikki og'iz suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanaysiz? Yaxshi, rahmat. Ko'rinishlardan juda xushchaqchaq. Rahmat. Turunchi odamga o'xshayapsiz-da. Bobo, qanday zakaz qildingiz? Qayerdan ko'rdingiz? Sizga bu ustalarning ishi ma'qul bo'ldimi? Yomon bo'lsa yomonni, yaxshi bo'lsa yaxshini aytasiz. Endi reklamasidan ko'rib, bu yoqlarga zakaz berdik, bu yigitlarga. Mana kelib qurishdi, juda chiroyli qurdi. O'zi ishiga puxta yigitlar ekan. Mana hozir juda yaxshi ochilib yopilyapti. Shu eshikni eshikdan qurdirish qurib berishini men juda oldindan o'zim niyat qilib yurardim. Keyin reklamadan ko'rgandan keyin men birdan telefonga chiqdim bu yigitga. O'sha usta kelib o'zlari razmer olib bir haftaning ichida tayyor qilib keldi. Demak sizga ma'qul sifati, menga juda ma'qul sifati, narxi ham, sifati ham, bolalarni qilayotgan ishi ham juda ma'qul tushdi. Bularga mingdan ming rahmat aytamiz mehnatiga, qilayotgan ishlariga. Elimizni xizmatini xormay tolmay qilaversin. Sağ salomat bo'lsin. Qo'llar dard ko'rmasin. Ha, sizga mana shularni garajlarni ichida xudo xolasa geliklar kirishi va mana shu qurayotgan xonadoningizda esa katta katta to'ylar qilish. Rahmat, rahmat otajon. Mana sizga darvozani kaltini topshiramiz. O'zi mana shunday darvoza qurdirish niyatimga yetdim yigitlar. Hammalaringa nasib etsin shunday darvozalar. Endi shu qurilishdan pulni bosasiz, momaga adib telefon qilib signal chalib qo'shni bezor qilish shart emas. Endi bitta pulni bosish bilan ochiladi. Biz hisobladik 35 sekundda yig'lar ekan. 33-35 sekundda. Shundoq mana yerdan kelish yo'lingizni hisobini olasiz-da bosaverasiz bo'ldi. Bu endi bizni territoriyada eng katta yangilik bo'layapti. Albatta, albatta. Mahallada birinchi. Nasib. Mahallada birinchi. Endi buni ko'payadi. Nasib bo'lsa bunga hali kelib ko'radi insonlar. Ko'payadi. Bu nasib bo'lsa ustaga hali katta ishlar bo'ladi. Rahmat sizga, ustajon. O'g'lingiz Rossiyadami? O'g'lim Rossiyada. Rossiyada ikki o'g'lim ishlab mana shu qurilishlarni qilyapti, orzu niyatlariga yetyapti. Ular ham sog'-salomat, baxtli bo'lsin. Ishlariga omad bo'lsin. Musofirda yurgan yigitlarning hammasining ishlariga omad bo'lsin. Hammasi nima orzu niyat bo'lsa, niyatlariga yetib yursin. Mana shunday uylar qurib, baxtli yashashiga tilakdoshmanlar. Rahmat bobo, sizga ham rahmat tilaklar uchun va barakat topinglar. Safarda yurganlarga biz ham mana shu bobomizning fikrlariga qo'shilgan holatda eson omon sog' salomat manzillariga kelishlarini va ishlagan pullarini faqat yaxshi kunlarda to'ylar qilishlarini tilakdoshimiz. Rahmat bobo. Rahmat. Xudo xolasa do'stlar, bu videomiz hozir asosan urg'uni beradigan joyimiz pultli darvoza edi. Undan tashqari siz mana bunday pechat listdagi yoki haytek usuldagi darvozalarni ham xuddi shu raqamlarga telefon qilgan holatda zakaz qildirishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefon nomerlar qoldirdik va sexni o'zidan esa yaqin kunlarda yana videolar chiqaramiz. Rahmat barchaga.